Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan ko'tariluvchi traktning davomini ko'rib chiqamiz. Ya'ni ikkinchi qismini. Aynan ushbu videoning konspekt variantini ekraningizda ko'rinib turgan platformadan topishingiz mumkin. O'ylaymanki, ushbu platforma sizlarga foydali bo'ladi. Demak, tayyor bo'lsangiz, videoni boshladik. Demek dostlar, bugün sizler bilen ko'tariluvchi traktlarının ikinci kısmını ko'rib chiqamiz. Birinchi qism haqida o'tgan video darslikda to'xtalgan edik. Yani asosiy tushuncha ko'tariluvchi traktlar o'zi nima? O'sha ko'tariluvchi traktlarda orqa miyadan qaysi yo'llar orqali o'tishini ko'rib chiqqan edik. Ana endi bugun esa aniq lokalizatsiyalar haqida gaplashamiz. Yani ko'tariluvchi traktlar bizning sensor sistemamiz hisoblanadi. Sensor sistema yani tashqi muhitdan sezadigan o'sha sezgi organlarımızdan ketadigan impulslar hisoblanadi. Aynan sezgi organlarımızın oliy markazi bosh miya yarimsharlar postog'ining gyrus postcentralis qismi hisoblanadi. Ya'ni peshona hamda tepa bo'lagini sulcus centralis degan egat ajratib turadi. O'sha egatdan orqa tarafta esa gyrus postcentralis joylashgan. Aynan o'sha gyrus postcentralis bizda sezgi organlarining oliy markazi hisoblanadi. Hozirda bizda ko'tariluvchi traktlarni ikkita asosiy o'sha kategoriyaga bo'lib o'rganamiz bugun. Ya'ni e'tiborimizni qaratamiz ko'tariluvchi traktlar. Ko'tariluvchi traktlarni ikkiga bo'linamiz, ya'ni boradigan joyiga qarab. Birinchisi cerebellumga boradigan ko'tariluvchi traktlar, ya'ni miyachaga boruvchi ko'tariluvchi traktlar. Va bizda cerebrumga boradigan ko'tariluvchi traktlar, ya'ni korteks bosh miya yarimsharlarining postog'iga boradigan ko'tariluvchi traktlar. Xo'p, birinchi o'rinda korteksga, ya'ni bosh miya yarimsharlar postog'iga boradigan ko'tariluvchi traktlar haqida gaplashsak, birinchi o'rinda lemniscus medialis kiradi, ikkinchisida esa anterolateral trakt. Anterolateral trakt ham ikkiga bo'linadi: spinatalamicus lateralis hamda spinatalamicus anterior. Xo'p, endi e'tibor beradigan bo'lsak, lemniscus medialis haqida gaplasharkanmiz hozir, keyin esa anterolateral trakt. Lemniscus medialis bizda orqa miyaning orqa ustunida harakatlanadigan trakt hisoblanadi. Anterolateral trakt esa orqa miyaning anterior oq moddasi hamda lateral oq moddasidan harakatlanadigan traktlar hisoblanadi. Ular birgalikda anterolateral traktlar deyiladi. Ular ko'pincha o'sha og'riq markaziga borganligi uchun bosh miyada o'sha og'riq markazi ko'pincha talamus hisoblanadi. O'shaning uchun spino talamus hisoblanadi. Spinatalamic trakt deyiladi. O'z nomi bilan kelib chiqqan spino, ya'ni orqa miyadan talamusgacha bo'lgan yo'l. Va lateralis degani bu orqa miyaning lateral oq moddasidan harakatlanadi. Spinatalamicus anterior esa xuddi shu trakt hisoblanadi, faqatgina salgina boshqacharoq. Bu anterior qismidan harakatlanadi. Orqa miyaning anterior oq moddasidan harakatlanadi. Demak, birma-bir ko'rib chiqamiz. Lemniscus medialis. Biz o'tgan video darsliklarda aytib o'tib ketganmiz. Aynan orqa miyaning dorsal oq moddasidan, orqa tomondagi oq moddasidan, mana bu yerda orqa tomonda oq moddasi turibdi. Bizda yirikroq planda ko'rsatishni iltimos qilardim. Xo'p, bu yerda albatta tutamlar bor, ya'ni fasciculus gracilus hamda fasciculus cuneatuslar bor. Gracilus hamda cuneatus. Bizda sezgi organlarimizdan keladigan impulslar, ya'ni lemniscus medialisda nima bo'ladi? Bu yerda qanaqa sezgi keladi? Proprioreceptorlardan keladigan sezgi, proprioreceptorlar hamda murakkab sezgi. Murakkab sezgi. Xo'p, bizda murakkab sezgini o'tgan video darslikda tushuntirib o'tib ketganman. Murakkab sezgiga qaysilar kiradi, ularga misollar keltirganman. Proprioreceptorlar hamda murakkab sezgi organlaridan o'sha keladigan impulslar bizda orqa miyaning orqa shoxida o'tadi. Orqa shoxidan kiradi va bu yerda e'tibor beramiz. Pseudounipolar neyronlar bor. Bu yerda tanasi joylashgan. Tanasi orqa miyaning tashqi tarafida turibdi. Va ichkariga kirib mana bu yerga qo'shilib ketadi. Orqa miyaning
orqa oq moddasiga qo'shilib ketadi va tepaga ko'tariladi. Va tepaga ko'tariladi. Xo'p, e'tibor beramiz. Tepaga ko'tarilganda nima voqea sodir bo'ladi? Biz aytib o'tgan edik. Fasciculus cuneatus tananing yuqori qismidan impulsni oladi. Fasciculus gracilis esa tananing pastki qismidan impuls oladi degan edik. Aynan shu holatda mana shu tutamlarga qo'shilgan holatda tepaga chiqadi impulslar. Tepaga chiqadi, e'tibor beramiz. Orqa miyaning orqa tomonidan harakatlanyapti bu traktlar. Orqa tomonidan harakatlanyapti. Mana bu yerda esa uzunchoq miya joylashgan. Uzunchoq miyani qisqartirib chizdim shunaqa. Xo'p, uzunchoq miya bizda o'sha piyoz shakliga o'xshaydi. Aynan oldingi tomonida kitob o'sha piramida hamda oliva joylashgan. Orqa tomonida esa aynan o'sha orqa tomonida bizda maxsus mana bu fasciculuslar tutashadigan nukleuslar bor. Aynan o'z nomi bilan nomlanadi. Xo'p, bu yerda. Xo'p, nukleus cuneatus hamda nukleus gracilis. Gracilis. Bu yerda ham nukleus gracilis hamda nukleus cuneatus. Nukleus cuneatus bor. Aynan bizda mana bu qism orqa miyaning orqa qismidan harakatlanyapti. Orqa qismidan harakatlanyapti. Orqa qismidan harakatlanyapti va o'zining tegishli yadrolariga borib to'xtaydi. Nukleus cuneatus, nukleus gracilis, nukleus gracilis hamda nukleus cuneatus. Va shu joyga kelganda bu neyrondan yana tolalar chiqib tepaga ko'tariladi. Tolalar chiqib tepaga ko'tarilish vaqtida bizda kesishma hosil qiladi. Kesishma hosil qiladi. Endi tasavvur qilamiz, o'ng tomondagi o'sha proprio reseptorlardan kelayotgan sezgini chap miya yarim shari idora qiladi. Chap tomondan keladigan proprio reseptorlardan keladigan sezgini o'ng miya yarim shari idora qiladi. Aynan bizda mana shu sohada kesish kerak. Bu yerda tolalar qanaqa bo'ladi? Yirik planda ko'rsatamiz. Tolalar ozroq pastga tushib, keyin kesishadi. Kesishadi. Pastga tushib, keyin kesishadi va tepaga ko'tariladi. Tepaga ko'tariladi. Tepaga ko'tariladi. Va pastga kesishib, tepaga ko'tarilgan paytda bizdan lemniskus hosil bo'ladi. Lemniskus. Aynan mana shu tutamni biz lemniskus deymiz. Mana shu tog'lani. Lemniskus. Lemniskus medialis deb ataymiz. Medialis. Oldingi darsda ham aytgan edim. Bizda yumaloq tutam fasciculus hamda yapaloq tutam esa lemniskus deb ataladi. Aynan bizda lemniskus tutamlarni lemniskus tolalarini hosil qiladi. Lemniskus aynan lemniskus medialis deb ataladi. O'shaning uchun biz hozir ko'rib chiqadigan traktimiz lemniskus medialis. Lemniskus medialis. Xo'p, endi mana bu kesishmaga e'tibor beramiz. Aynan bizda nukleus cuneatus, nukleus gracilisdan chiqadigan tolalar bizda kesishma hosil qiladi. Va bu kesishma bizda qovuzloq kesishmasi deb ataladi. Ya'ni qovuzloqqa o'xshaydi. Qovuzloqqa o'xshaydi. Ya'ni mana shunaqa holatda turgan bo'lsa, bunaqa qilib pastdan o'sha nima qovuzloqqa, ya'ni dugaga o'xshab, ravoqqa o'xshab, bir pastga tushib, keyin tepaga chiqib kesishadi. Xuddi mana shu holatda kesishadi. Bu qovuzloq kesishmasi deb ataladi. Lemniskus medialis hosil bo'ladi undan keyin. Va lemniskus medialis tepaga chiqadi va tepaga chiqqandan so'ng uning tugash joyi talamus hisoblanadi. Hozir talamus haqida ham ozroq tushuncha berib o'tib ketaman. Xo'p. Shu joygacha bir marta qaytarib takrorlaymiz. Proprioreseptorlar hamda murakkab sezgidan keladigan impulslar orqa miyaning orqa shoxidan kiradi va dorsal oq modda orqali harakatlanadi. Dorsal oq modda orqali harakatlanayotgan paytda bizda orqa miyaning orqa tomonidan harakatlanyapti va uzunchoq miyaga borib yetganda o'zining nukleuslarida tugaydi.
Ya'ni fasciculus cuneatus nucleus cuneatusda tugaydi. Fasciculus gratulus ise nucleus gratulusda tugaydi. Va ular qarama-qarshi tomonga o'tib olish uchun bizda kesishma hosil qiladi shu joyda. Kesişme hasıl kıladı ve kesişmeden keyin ular birleşadi. Birleşkenden sonra ise lemniscus medialisini hasıl kıladı. Bitta lemniscus medialis, hamda ikkita lemniscus medialis. Ve lemniscus medialis tepeye ko'tarilib ketib, oxiri borib talamusda tugaydi. Endi esa o'sha talamus haqida gaplashamiz. Bu sxemani o'chirib turamiz. Xo'p. Ana endi e'tibor beramiz. Boyagi lemniscus medialis bizda talamusda tugaydi dedik. Talamus haqida hozirroq ma'lumot berib o'tib ketaman. Talamus bizda diensefalonga mansub. Diensefalon qayerda joylashgan, ya'ni bu oraliq miyaning bir qismi hisoblanadi. Mana bu o'rta miya deyadigan bo'lsak, bu pons, ya'ni ko'prik, bu esa uzunchoq miya va bu orqa miya. Xo'p. Aynan bizda talamus mana shu qismda joylashgan. Mana shu qismda joylashgan. Mana bu talamus. Boya boradigan lemniscus medialis aynan talamusga boradi. Talamusga boradi. O'shaning uchun kimdir qaysidir adabiyotlarda o'qigan bo'lsa, talamus barcha sezgi organlaridan keladigan impulslarni bosh miya yarim sharlarining po'stlog'iga o'tkazish vazifasini bajaradi deb yozilgan. Aynan hozir talamus haqida gaplashamiz. Talamusda e'tibor beramiz. Xo'p. Yadrolar tizimi bor talamusning. Yadrolar tizimi bor. Aynan o'sha talamusda yadrolar mana shunaqa joylashgan, ya'ni bu talamusning medial yadrolari, talamusning lateral yadrolari va talamusning ichki yadrolari. Ichki yadrolar joylashgan. Talamusning lateral yadrolariga e'tibor beramiz. Lateral yadrolari iki guruh bo'lib joylashadi. Posterior hamda anterior. Anterior. Yoki da bo'lmasam ventralis deb ham ataladi. Ventralis. Aynan mana shu ventral yadrolari 3 guruhga bo'linadi. Ventral yadrolar. 3 guruhga bo'linadi. Xo'p. Ventralis anterior, ventralis media hamda ventralis posterior. Ventralis posterior. Demek lateral yadrolari ham ikkiga bo'lindi, anterior hamda posterior. Anterior yadrolari esa ventralis anterior, ventralis media, ventralis posterior yadrolariga bo'lindi. Ventralis posterior yadrosiga e'tibor qaratamiz. Ventralis posterior yadrosi ham ikkita guruhga bo'linadi. Ya'ni lateralda joylashgan hamda medialda joylashgan yadrolar. Buni oddiy mnemonikada ham eslab qolsak bo'ladi. Ona va bola. Mana buni ona deb tasavvur qilamiz. Onaning orqasida bolasi bekinib turibdi. Bolasi bekinib turibdi. Bekinib turgan bolasi medial yadrosi. Onasi esa o'sha lateral yadrosi. Bu yadroni bir so'z bilan aytganda, mana bu onasini ventro postero lateral yadro deymiz. Ya'ni ventro postero lateral yadro. Talamusning ventropostero lateral yadrosi. Aynan o'sha lemniscal sistema mana shu ventropostero lateral yadroga borib tugaydi. Lemniscal sistema. Lemniscus medialis ventropostero lateral yadroga tugaydi. Mana bu esa mana buning nomi, bu yadroning nomi ventropostero medial yadro. Ventropostero medial yadro bizda faqatgina o'sha tam bilish a'zolaridan keladigan impulslarni o'sha qabul qilish vazifasini bajaradi. Bular esa o'sha periferiyadan keladigan impulslarni qabul qilish vazifasini bajaradi. Ventropostero lateral yadro.
Ya'ni hozir aytadiganim, Lemniscus medialis tepaga chiqib ketdi dedik. Lemniscus medialis borib, talamusning ventroposterior lateral yadrolariga kelib tugaydi. Va ventroposterior lateral yadrolardan so'ng esa bosh miya yarimsharlarining postog'iga chiqib ketadi. Postoqqa chiqib ketayotgan vaqtda esa e'tibor beramiz, bosh miya yarimsharlarining ichki bosh miyaning ichki kapsulasidan o'tadi. Bosh miyaning ichki kapsulasidan o'tadi. Hozir buni sxematik ravishda chizib ko'rsataman. Hop. Bu yerdan ketdi va bizda mana bu talamus bo'ladigan bo'lsa. Bu yerda ham yana talamus bor. Va mana bu talamusda ventroposterior lateral yadro bor edi dedik. Ventroposterior lateral yadro. Aynan o'sha yadroda tugaydi. Bu yadroga tugagandan so'ng esa bosh miya yarimsharlarining bosh miyaning ichki kapsulasiga o'tadi. Bosh miyaning ichki kapsulasi qanaqa holatda joylashgan? Aynan o'sha bosh miyaning ichki kapsulasini nima hosil qiladi? Bosh miya ichki kapsulasini yozib qo'yaylik. Bosh miya ichki kapsulasi. Ichki kapsulasi. Bosh miya ichki kapsulasini hosil qiladi talamus. Talamus. Yasmiqsimon yadro. Yasmiqsimon yadro. Va dumsimon yadro. Dumsimon yadro. Buni mnemonika holatda ham eslab qolsak bo'ladi. Tasavvur qilinglar, bizda oddiy tuxum qovuradigan tova bor. O'sha tuxum qovuradigan tovada e'tibor beramiz. Talamus joylashgan va o'sha talamus yonida esa bu yerda yasmiqsimon yadro. Tavada tuxum pishyapti, tuxum bor, hamda bu yerda salat bor. Xo'p, endi e'tibor beramiz. Biror bir o'sha mavjudot tushib qoldi yoki kalamush deylikmi? Aynan o'sha kalamushning bitta oyog'i bitta oyog'i tuxumning ustida turibdi. Ikkinchi boshi esa mana bu salatda turibdi. Dumi esa mana bunaqa qilib o'rab olgan. Bunaqa qilib o'rab olgan. Shunaqa qilib eslab qolsak bo'ladi. Mana bu dumsimon yadro, bu talamus, bu esa yasmiqsimon yadrolar tizimi. O'rtada esa maxsus mana bunaqa bo'shliq hosil bo'lgan, ya'ni kapsulaga o'xshagan ichi to'la oq modda. Mana bular kulrang modda, ichi to'la oq modda. O'shaning uchun kapsula deyiladi, bosh miyaning ichki kapsulasi. Va boya aytganimdek, lemniskal sistema esa mana bu yerda ventroposterior lateral yadroda tugadi va bosh miya yarimsharlarining ichki kapsulasidan keyin bosh miya yarimsharlar postog'iga o'tadi. Xo'p, chizamiz. Proprioreseptorlardan impuls keldi va bizda orqa miyaning dorsal oq moddasi orqali harakatlandi. Va bu yerda e'tibor beramiz. Harakatlanayotgan paytda qovuzloqni hosil qildi. Qovuzloqni hosil qildi va qovuzloq kesishmasini ham hosil qildi. Kesishmasini ham hosil qildi. Va undan so'ng esa ventroposterior lateral yadrolarga bordi. Ventroposterior lateral yadrolarga. Ventroposterior lateral yadrolarga bordi.
Ventra posterior lateral yadrolarga bordi va undan keyin esa bizda bosh miyaning ichki kapsulasi orqali harakatlandi. Bosh miyaning ichki kapsulasidan bunaqa qilib chizishga harakat qilaman. Va bizda bosh miyaning ichki kapsulasiga kirib, undan keyin esa bosh miya yarim sharlarining postlog'iga o'tib ketadi. Bosh miya yarim sharlarining postlog'iga o'tib ketadi. Bosh miya yarim sharlarining postlog'iga o'tayotgan paytda bizda korona radiata degan narsani hosil qiladi. Xo'p, yana chizamiz. E'tibor beramiz. Bizda talamus bor. To'g'ri, hozir hamma uchun zerikarli tuyulishi mumkin. Albatta, qayta-qayta chizilsa, bu narsa albatta odamning esida qolib ketadi. O'shaning uchun oldindan chizgilardan foydalanmasdan aynan mana shunaqa chizib ko'rsatyapman. Xo'p, bu yerda bosh miyaning ichki kapsulasi. Bosh miyaning ichki kapsulasiga kelganda, ichkariga kelganda va tolalar tarqaladi. Tarqaladi. Mana shunaqa tojga o'xshash nursimon tolalarni hosil qiladi. Tolalarni hosil qiladi. Boy aytdik, gyrus postcentralisga boradi dedik. Gyrus postcentralisga borishda albatta gyrus postcentralisning hamma qismiga borish kerak. O'shaning uchun korona radiata hosil qiladi. Korona radiata. Mana bu qism esa bizda gyrus postcentralis. Gyrus postcentralis. Gyrus postcentralis hisoblanadi. Xo'p, pastini ham davom ettirib qo'yaman. Pastida esa mana bu lemniscus medialis edi. Bu yerda mana bunaqa kesishma bor edi. Va bu kesishmani hosil qilishdan oldin esa mana bu qism bor edi. Bu qism. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Bu lemniscus medialisning yo'li edi. Lemniscus medialisning yo'li. Aynan o'sha lemniscus medialisning yo'lini hozir qisqacha abzor qilib o'tib ketamiz. Menimcha hamma uchun tushunarli bo'ldi. Ya'ni ventra posterior lateral yadrodan keyin esa bosh miyaning ichki kapsulasiga o'tadi. Bosh miyaning ichki kapsulasidan o'sha chiqqandan so'ng esa korona radiata hosil qiladi. O'sha korona radiata oxiri borib gyrus postcentralisga yetadi. Gyrus postcentralis bu sezgi organlarining oliy markazi hisoblanar ekan. Xo'p. Endi esa qisqacha abzorni ko'rib chiqamiz. Qisqacha abzorda nimalarni o'rgandik? Lemniscus medialisda. Lemniscus medialis birinchi bo'lib retseptordan boshlandi. Retseptor. Proprioreceptorlardan boshlandi. Undan keyin orqa miyaning o'sha dorsal oq moddasidan harakatlana boshladi. Dorsal oq modda. Bu dorsal oq moddani tarkibi bizda fasciculus gracilus gracilus hamda fasciculus cuneatus edi. Cuneatus edi. Uchinchidan aynan o'sha fasciculus gracilus hamda fasciculus cuneatusning uzunchoq miyadagi yadrolari bor edi. O'sha yadrolarga borib birdaniga qovuzlar hosil bo'ldi. Qovuzlar hosil bo'ldi. Xo'p. Qovuzloq. Qovuzloq kesishmasini hosil qildi. Kesishmasini hosil qildi. Hovuzloq kesishmasidan so'ng esa talamusga bordi. Talamusning qaysi yadrolariga? Ventroposterior lateral yadrolariga. Ventroposterior lateral yadrolariga bordi talamusning. Talamusning. Undan so'ng esa bizda 5-chi xo'p, bosh miya ichki kapsulasidan o'tdi. Ichki kapsulasi. Va oxiri esa korona radiatani hosil qiladi. Korona radiata. Va korona radiatadan so'ng esa 7-chi gyrus postcentralis.
gyrospot sentralisga bordi. Mana bu o'sha lemniskal sistema edi. Ya'ni lemniscus medialis. Lemniscus medialisning yo'li. Birinchi bo'lib retseptordan boshlandi. İkinci o'sha retseptorlar orqa miyadan dorsal oq modda orqali harakatlandi, ya'ni fasciculus gratulus hamda fasciculus cuneatusdan harakatlandi, hamda hovuzloq kesishmasini hosil qildi, uzunchoq miyaga borib, hamda talamusga borib, ventropostero lateral yadroga tugadi va ventropostero lateral yadrolardan tolalar boshlandi. Ular bosh miya ichki kapsulasiga kirib, undan so'ng esa korona radiata hosil qildi. Korona radiatalar borib, gyrus postcentralisga borib tugaydi. Gyrus postcentralis bu sezgi organlarning oliy markazi hisoblanar ekan. Ya'ni biz lemniscus medialis haqida tushunchaga ega bo'ldik. Aynan endi bosh miya ichki kapsulasidan o'tayotganda, aynan bosh miya ichki kapsulasining o'zi nima degan savol tug'iladi. Bosh miya ichki kapsulasining o'zi, ya'ni bizda talamus, yasmiqsimon yadrolar tizimi hamda dumsimon yadro, nucleus caudatus. Yasmiqsimon yadroning latincha nomini biladiganlar bo'lsa, aynan ushbu videoni to'xtatib qo'yib, bemalol kommentariyada yozib ketishlaringiz mumkin. Albatta, har bitta kommentariyani ko'rib chiqaman. Endi esa hozir gaplashadiganimiz anterolateral sistema. Anterolateral sistema. Hozir biz sizlar bilan dorsal oqmodan harakatlanadigan sezgi yo'lini ko'rib chiqdik. Endi anterolateral sistemani ko'rib chiqamiz. Ya'ni tractus spina thalamicus anterior et lateralis. Bular menimcha shart emas. O'chiramiz. Albatta ushbu videoni erinmay ko'radiganlar bor. Aynan shularga alohida rahmat aytaman. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, albatta nimanidir o'rgangan bo'lasiz. Endi yaxshilab e'tibor beramiz. Bizda yana orqa miya. Orqa miya. Orqa miyaning lateral hamda oldingi qismidan harakatlanadigan o'sha traktlar bor. Bular nima deyiladi? Anterolateral trakt. Anterolateral trakt. Anterolateral trakt bizda tractus spinothalamicus anterior, tractus spinothalamicus lateralis. Lateralis. Bunlar nimani o'tkazadi? Biz o'tgan darsda gaplashib o'tgandik. Xo'p, anterolateral qism qanday sezgilarni o'tkazadi? Anterolateral qism bosim, og'riq, taktil, o'sha jinsiy his tuyg'u, qitiqlash, issiq, sovuq, temperaturalarni o'tkazadi. Ana endi bir-biridan qanaqa farqi bor? Spinothalamicus anterior bilan spinothalamicus lateralis. Bizda mana bu anterior qismi bizda lokalizatsiyasi mavhum bo'lgan sezgilarni o'tkazadi. Lokalizatsiyasi mavhum. Lokalizatsiya mavhum. Mavhum. Spinothalamicus lateralis esa lokalizatsiyasi aniq bo'lgan tuyg'ularni o'tkazadi, ya'ni o'sha sezgilarni. Lokalizatsiya aniq. Lokalizatsiya aniq. E'tibor beramiz bu tushunchalarga. Lokalizatsiyasi mavhum bo'lgan sezgilarga bitta misol keltiraman. Sekin og'riq. Sekin og'riq. Sekin og'riq qanaqa bo'ladi? Qachonki yoningizga bemor keldi, bemor qayer og'riyotganini bilmaydi. Qornim og'riyapti deydi, lekin siz aynan o'sha qorni og'riyapti, to'g'ri, lekin qornining qaysi qismi og'riyotganini bilmaydi. Aynan siz palpatsiya yoki da perkussiya orqali o'sha og'riqni joyini o'zingiz topib olasiz. Aynan ular bilmaydi. O'shaning uchun lokalizatsiyasi mavhum holatda bo'ladi. Chunki sababi o'sha sekin o'tkazadi nimasi? Tolalar hisobiga. Bu anterior qism S toladan o'tadi. S tola tizimida.
Lateraliz ise A tolanın delta tipiden ötadi. Delta tipi. Delta tipi. Bizde ağrıq iki xil halatda boladı. Sekin ağrıq, hem de tez ağrıq. Sekin ağrıq boya aytganimdek lokalizasyası mavqum. Tez ağrıq ise aynan spinothalamicus lateralisdan ötadi. Bu tez ağrıq qanaqa boladı. Aynan A tola turiga kirganligi uchun tez holatda o'tkaziladi. Biror joyimizni kesib oldik, aynan o'sha joyda og'riq boshlandi. O'sha og'riq aynan spinothalamicus lateralisdan o'tadi. Aynan o'sha joyimiz og'riyotganini his qilamiz va ko'rsatib bera olamiz. Bu spinothalamicus anteriordan o'tadigan sezgilar esa mavhum holatda bo'lar ekan. Demak, hammaga tushunarli bo'ldi. Spinothalamicus anterior hamda lateralis. Ikkalasi birga harakatlanadi. Birga harakatlanadi. Demek dostlar, hazır biz ko'rib chiqamiz. Aynan tez og'riq hamda sekin og'riqni o'tkazuv yo'llari. Bir so'z bilan aytganda, o'sha tanamiz sezadigan mavhum holatdagi sezgi hamda aniq holatdagi sezgining o'tkazuv yo'lini ko'rib chiqamiz. Demek, aynan o'sha ikkita sezgi bizda anterolateral oq moddadan yurganligi uchun anterolateral trakt deb ataladi. Ya'ni orqa miyaning oq moddasining lateral hamda anterior oq moddalardan yurganligi sababli. Demek, tasavvur qilamiz, bizda tez holatdagi og'riq keldi. Tez holatdagi og'riq bizda e'tibor beramiz. Orqa miyaning o'zida kesishadi. Mana bu orqa miyaning kulrang moddasi bo'ladigan bo'lsa, aynan orqa miyaning o'zida kesishadi. Mana bu tarafdan kelayotgan sezgi trakti esa, sezgi tolalari qarama-qarshi tomonga o'tib oladi. Qarama-qarshi tomonga o'tadi va tepaga qarab ko'tariladi. Bu tomondan keladigan tolalar esa qarama-qarshi tomonga o'tib ko'tariladi. Aynan shu joyda esa bizda neyronlarda uzilish bo'ladi. Ya'ni bir neyron tugaydi oxirigacha va ikkinchi neyron boshlanadi. Bu neyron tugashi qanaqa qism deydigan bo'lsak, substansiya gelatinozada tugaydi. Substansiya gelatinoza. Aynan substansiya gelatinozada tugagandan so'ng esa kesishadi. Bir-biri bilan kesishadi. Bu A tolaning delta tipi edi. Endi bu tez og'riqni o'tkazuv yo'li. Endi sekin og'riqni o'tkazuv yo'li esa quyidagicha. Sekin og'riqni o'tkazuv yo'lida esa bu ham orqa miyaning orqa shoxidan kelyapti. Va bundan farqli o'laroq albatta yirik kadrlarda ko'rsatishni iltimos qilardim. Bu yerda neyronlar bir necha marta almashadi. Ya'ni sinapslar juda ham ko'payadi. Va bu ham aynan bu trakt ham orqa miyada kesishadi. Qarama-qarshi tarafdagi oldingi oq moddaga o'tib oladi. Va tepaga ko'tariladi. Bu tarafdagisi ham xuddi shunaqa. Keladi va juda ham ko'p neyronlarda sinapslar hosil qilib o'tadi. Va qarama-qarshi oq moddaga o'tib tepaga ko'tariladi. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Sekin og'riqning mavhumligining birinchi sababi aynan bu yerda juda ham ko'p sinaps tarmoqlarining bo'lishi hisoblanadi. O'shaning uchun kelayotgan impuls mavhum holatda ko'rinish beradi bizga. Endi bizda bular bilan qo'shilgan holatda yana bitta trakt ham qo'shilib yuradi. Ya'ni anterior hamda lateral qismdan qo'shilib yuradi. Bu traktning nomi bizda hop, tractus spinotectalis deb ataladi. Tractus spinotectalis aynan bizda o'rta miya sohasida orqa tomonda esa tektum qismi bor, ya'ni do'ngliklar bor. Do'ngliklarda bizda ko'rish markazi joylashgan. Aynan o'sha ko'rish markaziga boradi. Ya'ni tekta spinal reflekslarni hosil qilishda qatnashadi. Tekta spinal refleks nima? Kimdir o'sha biror joyingizga teginsa, aynan o'sha joyga biz tanamizni qaratib olamiz, ya'ni ko'ramiz, o'sha joyga qarab qaraymiz. Bu ko'z refleksi hisoblanar ekan va mana shu 3 ta trakt tepaga ko'tariladi. Va e'tibor bilan yaxshilab qaraymiz. Bizda
uzunchoq miya qismi bor. Aynan uzunchoq miyada, uzunchoq miyaning yarim qismi hamda ko'prik qismiga kelganda, bir so'z bilan aytganda, miyaning stvol qismida, mana shu uchchala trakt birlashadi. Uchta trakt birlashadi. U uchta traktning birlashgani esa bizda lemniskus deb ataladi. Lemniskus haqida boya ham to'xtalib o'tdim, ya'ni yapaloq holatdagi tutam. Yumaloq holatdagi tutam esa bizda fasciculus deb ataladi. Lemniskus hosil qiladi miya stvolida. Bu lemniskusning nomi bor. Lemniskus spinocerebralis. Demak, lemniskus spinocerebralisning tarkibida 3 trakt bor deymiz. Demak, birinchi trakt tractus spinotalamicus. Anterior hamda lateralis. Hamda 3-chi traktimiz esa, hop, tractus spinotectalis. Tractus spinotectalis. Ya'ni lemniskus spina cerebralisning tarkibida 3 xil trakt bor. Tez og'riqni, sekin og'riqni hamda ko'z refleksiga oid o'sha sezgini o'tkazadigan traktlar mavjud ekan. Endi e'tibor qaratamiz. Aynan shu sohaga kelganda bizda tarmoqlar beradi. Aynan sekin og'riqning tarmoqlari. Shu joyda bitta muhim konsepsiyani ham aytib o'tib ketaman. Bizda bu yerda yon tarafdan ko'radigan bo'lsak, miyani. Yon tarafda bizda maxsus miya stvolida joylashgan retikulyar formatsiya bor. Retikulyar formatsiyaning vazifasi miyaning aktivligini ta'minlash. Aynan bizda kechasi uxlayotgan paytimizda esa retikulyar formatsiya miyani o'sha faoliyatini susaytiradi. Po'stloqning faoliyatini susaytiradi. Aynan endi kelayotgan traktimizga e'tibor beramiz. Bu yerda lemniskus spina cerebralis bor. Lemniskus spina cerebralisda o'sha S toladan keladigan og'riqlar, S tola, ya'ni sekin og'riqlar, mana bu yerga tarmoq berib o'tib ketadi. Buning klinik ahamiyati qanaqa? Aynan sekin og'riqlar bo'layotgan vaqtda yoki kimdir qorni og'riydi yoki da bezovtalik bo'layotgan paytda odamda o'sha miyasi po'stloq qismi aktiv holatga kelib turadi. Ya'ni og'riq his qilgan odam hech qachon uyqusi kelmas ekan. Xo'p, demak, S tolalar bu yerga tarmoq berib o'tib ketdi va tarmoq berib o'tib ketgandan so'ng esa spina cerebralis trakti borib, yana o'sha talamusning ventra posterior lateral yadrolarida tugaydi. Va ventra posterior lateral yadrolarida tugagandan so'ng bizda e'tibor beramiz. Bosh miyaning ichki kapsulasi orqali miyaga tarqaladi. Bu yerda bosh miyaning ichki kapsulasi joylashgan. Xo'p, bosh miyaning ichki kapsulasidan so'ng bosh miyaning turli xil qismlariga boradi, sezgi organlariga boradi. Birinchi navbatda gyrus postcentralisga boradi. Bilamiz, gyrus postcentralis bizda sezgi organlarining oliy markazi hisoblanadi. Undan tashqari, yaxshilab e'tibor beramiz, og'riq bo'layotgandan so'ng bizda og'riqlar xo'p gyrus singularis qismiga boradi. Gyrus singularis bizda limbik tizimining asosiy qismi hisoblanadi. Gyrus singularis bizda og'riqqa nisbatan emotsiya beradi. Ya'ni kimnidir qayerdir og'riyotgan bo'lsa, hech qachon albatta o'sha og'riqqa qarab kayfiyati o'zgarar ekan.
Va uchinchi boradigan qismini ko'rsatib o'tib ketaman. Uchinchisi esa insula qismiga boradi. Insula. Insula qism chakka qismiga yaqin holatda joylashgan hamda ichki qismda joylashgan insula. Insula insulaga nima uchun boradi? Insula o'sha og'riqqa nisbatan bizda vegetativ reaksiya beradi. Og'riqqa nisbatan vegetativ reaksiya. Vegetativ reaksiya. Og'riqqa nisbatan vegetativ reaksiya bu og'riqqa nisbatan taxikardiya vujudga kelishi yoki da qusish, ko'ngil aynishi hosil bo'lishi bilan kechadigan reaksiyalar hisoblanar ekan. Bu esa bizda anterolateral trakt edi. Anterolateral trakt edi. Bu og'riqni o'tkazuv yo'llari edi. Og'riqni o'tkazuv yo'llarini qisqacha abzor qilib o'tib ketamiz. Ya'ni birinchi holatda reseptordan boshlandi. Reseptor. İkinci halatta tez ağrıq bo'ladigan bo'lsa, bizda orqa miyaning lateral oq moddasidan hamda sekin ağrıq bo'ladigan bo'lsa, orqa miyaning oldingi oq moddasidan harakatlandi. Anterolateral qism. Anterolateral oq modda. Oq modda. Uchinchi holatda esa bizda mana shu tolalar bizda birlashdi. Va lemniskus hosil qildi. Lemniskus spinocerebralis. Spinocerebralis. 4-holatda esa albatta talamusga bordi. Qaysi yadrosiga? Ventroposterolateral yadrosiga. Ventroposterolateral yadrosiga bordi talamusning. Talamus. 5-holatda esa bosh miyaning ichki kapsulasiga kiradi. Bosh miyaning ichki kapsulasi. Bosh miya ichki kapsulasi. Oltinchi holatda esa bizda mana shu qismlarga boryapti. Markazga. Markaz. Markazga boryapti. Markazga qaysilar kiradi desak, markazga gyrus postcentralis, gyrus singularis hamda insula. Insula bizga og'riqqa nisbatan vegetativ reaksiyalar beradi. Gyrus singularis esa og'riqqa nisbatan emotsiya beradi. Gyrus postcentralis esa albatta sezgi organlari, aynan o'sha og'riqning tabiatini aniqlaydi. Demak, hammaga tushunarli bo'ldi. Va endi bitta klinik ahamiyatga ega og'riq bilan bog'liq bitta mexanizmni ko'rsatib o'tib ketaman. Albatta bizda og'riq qoldirish usullari bor. Dorisiz albatta, dorisiz nazarda tutayapman. Og'riqni qoldirish usullari. Tanamizda o'sha og'riqni qoldirish uchun maxsus mexanizmlar ishlab chiqilgan. Og'riq qoldirish. Og'riq qoldirish. Og'riq qoldirish tanada maxsus mexanizmlari bor. Bular periferik periferik hamda markaziyga bo'linadi. Markaziy. Birinchi o'rinda periferikni ko'rib chiqamiz. Periferik. Periferik bu orqa miya orqali. Orqa miya orqali. Orqa miya orqali. Xo'p, demak, orqa miyani chizamiz. Orqa miyani chizadigan bo'lsak, aynan mana shu qismni kattalashtirgan holatda chizib ko'rsataman. Bizda proprioreseptorlardan keladigan impuls bor. Proprioreseptorlardan va ular dorsal oq modda orqali tez harakatlanadi. Va bu yerda og'riqni sezadigan maxsus neyronlar bor. Neyron tolalari bor va bu yerdan o'tadi. Ana endi bu yerda asosiy klinik ahamiyatga molik qismi bor. Aynan mana shu qismni kattalashtirib chizayapman. Mana shu qismni. Xo'p. Mana bu proprioreseptorlardan keladigan tola. Bu tola kollaterallar hosil qiladi. Kollaterallar hosil qiladi va bu dorsal oq moddaga o'tib ketadi. Bu proprioreseptorlardan keladigan tola. Va bu yerda kollateral hosil qilib sinaps hosil qiladi. Bu esa bizda qaysidir og'riqni o'tkazuv yo'li. Og'riqni o'tkazuv yo'li. Ana endi e'tibor beramiz. Aynan o'sha oraliqda bizda gamma aminomoksida
sintezlaydigan maxsus Renshaw hujayralari mavjud. Renshaw hujayralari mavjud. Renshaw hujayralari bu yerda gamma aminomoyksilatni sintezlaydi. Aynan proprio reseptorlarga bizda mexanik ta'sir ko'rsatilganda ortiqcha impuls aynan Renshaw hujayralariga yo'naltiriladi. Renshaw hujayralari ta'sirlanishi natijasida gamma aminomoyksilat ishlab chiqariladi. Gamma aminomoyksilat esa og'riq yo'lini bloklab qo'yar ekan. Og'riq yo'lini bloklab qo'yadi. O'shaning uchun kimnidir o'sha beli og'risa yoki da qaysidir bo'g'imlarida og'riq bo'lsa, aynan massaj orqali ham og'riqni qoldirish mumkin. Albatta vaqtinchalik holatda. Og'riqni qoldirishning periferik usuli. Ana endi og'riqni qoldirishning markaziy usuliga qaratadigan bo'lsak, bizda markazdan og'riqni qoldirish yo'li bor. Xo'p, bu yerda asosiy holatda qaysi moddalar ishlab chiqariladi? Endorfin hamda enkefalin. Enkefalin. Bular qanaqa modda? Bular maxsus o'zimizning organizmimizda ishlab chiqariladigan morfinlar. O'shaning uchun endomorfin yoki endorfin deb ataladi. Enkefalin ham xuddi shunaqa xususiyatga ega. Xo'p, morfin qanaqa modda? Albatta, urush paytida ko'p ishlatilgan bu modda. Urushda portlash vaqtida kimdir juda ham og'ir jarohat olishi mumkin. Aynan o'sha og'riq juda ham yengil kechishi uchun, og'riq sezmasligi uchun morfin tanasiga urib ketiladi. Aynan o'sha morfin og'riqni qoldiradigan xususiyatga ega. Bu morfin esa tanamizda ishlab chiqariladi qanday holatda? Bizda yaxshilab e'tibor beramiz, qorinchalar sistemasi bor. Qorinchalar sistemasida esa 3-chi qorincha bor. 3-chi qorinchadan so'ng esa Silviy yo'li ketgan. Silviy yo'li ketgan. Silviy yo'li ketgan. Hamda maxsus yadrolar bor. Xo'p, 3-chi qorinchaning atrofida maxsus periakviduktual yadrolar bor. Nukleuslar bor. Periakviduktal. Birinchisi periakviduktal. Periakviduktal. Bu periakviduktal neyronlar bizda Silviy suv yo'li atrofida joylashgan hisoblanadi. Ana endi bizda e'tibor beramiz, qorinchalar atrofida joylashgani paraventrikular. Para ventrikular nukleuslar bor. Aynan o'sha nukleuslarning tanasidan endomorfin ishlab chiqariladi va bizda miya stvolida joylashgan maxsus Reifi yadrolari bor. Reifi yadrolari. Reifi yadrolari. Reifi yadrolari. Mana shu 3 xil holatdagi neyronning tanasi orqa miyaning mana shu og'riq o'tkazuv yo'llari bilan tutashgan bo'ladi. Mana bu yerda gamma aminomoyksilata emas, aynan endorfin ishlab chiqariladi. Bu neyronlarning sinapsidan. Bu bular og'riq yo'lini bekitib qo'yish xususiyatiga ega ekan. Bular aynan mana shu neyronlar qaysi paytda endorfin hamda enkefalin ishlab chiqariladi deyiladigan savolda albatta emotsiyaga bog'liq. Emotsiyaga. Emotsiyamiz yaxshi holatda bo'lsagina bizda endorfinlar hamda enkefalinlar ishlab chiqariladi. O'shaning uchun kimningdir qayerdir og'rib qolsa, albatta kayfiyati ko'tarilsa yoki chalg'itsa uni, albatta og'riq bir muncha muddatga qolar ekan. Bular aynan mana shu yadrolarning evaziga. Bu og'riq qoldirishning ichki mexanizmi edi, ya'ni periferik hamda markaziy mexanizmlari edi. Xo'p. Ana endi sizlar bilan cerebellumga boruvchi orqa miya o'tkazuv yo'llarini ko'rib chiqamiz. Nima uchun cerebellumga boriladi? Sababi tanamizda maxsus muvozanatni sezuvchi qismi bor. Bu miyacha. Muvozanatni tartibga soluvchi. Muvozanatni tartibga soluvchi qism, ya'ni cerebellumga boruvchi trakt. Fleksik hamda Govers yo'llaridan iborat. Govers yo'llaridan iborat. Ana endi fleksik hamda Govers yo'llari albatta ikkalasi ham farqi yo'q. Miyachaga boradi. Miyachaga borib, tana muvozanati haqidagi informatsiyani yetkazib turadi har sekundda. Ana endi e'tibor beramiz, bular
yo'li qanaqa? Shunchaki yo'lini bilib olamiz. Xo'p, bu orqa miya? Orqa miya. Va bizda mana miyachani chizib ko'rsataman. Miyachani maxsus miya stvoli bilan bog'laydigan oyoqchalari bor. Yuqori, o'rta hamda pastki oyoqchalari. Yaxshilab e'tibor beramiz. Bu yerda uzunchoq miya bor, ya'ni medulla oblongata. Medulla oblongata. Bu esa ko'prik, bu esa o'rta miya. Xo'p, o'rta miya bilan, o'rta miya bilan miyachani bog'lovchi maxsus oyoqcha bor. Bu pedinculi cerebelli superior. Xo'p, ko'prik bilan miyachani bog'laydigan maxsus oyoqchalar bor. Bular pedinculi cerebelli media. Endi uzunchoq miya bilan miyachani bog'laydigan maxsus oyoqchalar bor. Bular pedinculi cerebelli inferior deb ataladi. Inferior deb ataladi. Bu yerda esa cerebellum joylashgan. Cerebellum orqa tomonida. Cerebellum joylashgan. Bu yerda esa oyoqchalarni chizib ko'ramiz. Chizib qo'yamiz. Oyoqchalar va yana oyoqchalar. Umumiy hisobda miyachaga boruvchi 6 ta oyoqcha bor. Yuqori, o'rta hamda pastki oyoqcha. Ana endi bizda fleksik yo'llari qanaqa bo'ladi? Fleksik yo'llari hamda govers yo'llari bizda orqa miyaning lateral oq moddasidan harakatlanadi. Lateral oq moddasidan harakatlanayotgan paytda birinchi o'rinda fleksik yo'lini chizib o'tib ketaman. Fleksik yo'li juda ham oson bo'ladi tushunish uchun. Orqa miyaning lateral oq moddasidan harakatlanadi va tepaga chiqib uzunchoq miya orqali bizda miyachaga tutashgan bo'ladi. Tutashgan bo'ladi. E'tibor beramiz, fleksik yo'li bizda hech qachon kesishmaydi. Fleksik yo'li kesishmaydi. Bu tomondan ham fleksik yo'lini aytib o'tib ketaman. Fleksik yo'li kesishmaydi. Kesishmaydi. Ana endi govers yo'liga ahamiyat beramiz. Govers yo'li bizda kesishadi. Govers yo'li qanaqa kesishadi? Xo'p, buni boshqa rang bilan chizamiz. Govers yo'li birinchi marta orqa miyada kesishadi. Orqa miyada kesishib, qarama-qarshi tomonga o'tib oladi va tepaga chiqadi. Tepaga chiqqanda bizda tepaga chiqib miyachaning yuqori oyoqchasi orqali miyachaga o'tib ketadi. Miyachaga o'tib ketadi va yana harakatlanib qarama-qarshi tomondagi miyachaga o'tib ketadi. Ya'ni bir marta kesishyapti va tepaga chiqqandan so'ng ikkinchi marta miyaning boshqa yarim shariga o'tib ketyapti. Ikki marta kesishyapti. Bu tomondagisi ham xuddi shunday, govers yo'li bunaqa yo'l bilan orqa miyada kesishyapti bir marta. Va ikkinchi martasi esa miyachaning yuqori oyoqchasi orqali miyachaga o'tyapti va miyachaning o'zida ham qarama-qarshi yarim shariga o'tib ketyapti. Va ikki marta kesishyapti. Ikki marta kesishyapti. Yo'li shunaqa edi. Fleksik hamda govers yo'llari tanani muvozanatga saqlashda juda ham katta ahamiyatga kasb etadi. Bu impulslar qayerga boradi? Miyachaga boradi. Miyachadan esa yig'ilgan analiz sintez qilingan ma'lumotlar yana po'stloqqa o'tkaziladi, maxsus o'tkazuv yo'llari orqali. Xo'p. Ozroq qisqacha abzor qilib olamiz mustahkamlash uchun. Biz hozir nimani gaplashib o'tdik? Albatta, ko'tariluvchi traktlarni. Ko'tariluvchi traktlarni biz ikkita tipga bo'lib oldik. Cerebellumga boruvchi, ya'ni miyachaga boruvchi hamda korteksga boruvchi, ya'ni po'stloqqa boruvchi. Korteksga boruvchi. Endi korteksga boruvchi yo'l, korteksga boruvchi yo'llarni biz ko'rib chiqdik. Lemniscus medialis. Lemniscus medialis yo'li. Lemniscus medialis yo'lini ko'rib chiqdik hamda anterolateral traktni ko'rib chiqdik.
Anterolateral trakt. Anterolateral traktimiz esa o'z navbatida ikkiga bo'lindi. Hop, spinotalamikus. Lateralis hamda anterior. Lateralis hamda anterior. Anterior va shu bilan birga qo'shimchasiga hop, spinotectalis ham bor edi bularning tarkibida. Spinotectalis. Spinotectalis. Bu ko'z refleksi edi. Hop, korteksga boradigan mana shu traktlarni ko'rdik, hamda cerebellumga boradigan asosiy traktlarga fleksik hamda govers yo'llarini ko'rib chiqdik. Sizlar bilan ko'tariluvchi traktlar haqida gaplashadiganimiz shulardan iborat edi. Albatta ushbu video sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Hech qachon ilm olish hamda izlanishdan charchamang. Sog' bo'ling.